Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Ukraina hukumati bu davlat zaminida hozir 18 ming bosqinchi bor deya qayd etmoqda. Gap aynan Qrim muxtoriyatidagi vaziyat haqida ketmoqda. Rossiya va Ukraina orasidagi mojaro g'arb siyosatdorlariga 2008 yilda Gruziyadagi urushni eslatmoqda. O'shanda ham Rossiya bosqinchi sifatida ko'rilgan edi. Ukraina harbiylari Rossiya kuchlarini bu mamlakat hududida jinoiy harakatlar qilib, aholiga zug'um va bosim o'tkazayotganlikda qoralamoqda. Harbiy mojarolarda har bir qadam juda ehtiyotkorona qo'yilmasa, oxir voy bo'ladi. James Jeffrey AQShning Turkiyadagi sobiq elchisi. Uning fikricha, Amerika bu borada Ukrainaga yordam berishga shay ekanini ko'rsatish kerak. Polsha Ukraina chegarasida Amerika mahalliy kuchlar bilan hamkorlikda mashqlar o'tkazsin, deydi u. Bu Rossiyaga shuni ko'rsatadiki, NATO doirasida Sharqiy Yevropadagi sheriklarimizni himoya qila olamiz. Ya'ni Polshani, deydi keksa diplomat. Polshaning AQShdagi elchisi Richard Schnef fikricha, Rossiya tahdid solmoqda. Qrimdagi harakatlar agressiya va uni bartaraf etish lozim. Hozirgi vaziyatda bizning suverenitetimiz ham xavf ostida. Kreml bu bilan to'xtamaydi. Bu strategiyasida davom etsa, u Moldovani ham bosib olishi hech gap emas. Undan keyin boshqa davlatlarga ham qo'shin kiritishga qaror qilishi mumkin. 2008 yilda Rossiya Abxaziya va Janubiy Osetiyaga harbiy safarbar etib, ruslarni himoya qilishga majbur ekanini da'vo qilgan edi. Rossiya bu hududlarni mustaqil deb hisoblaydi. Tbilisi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti nazarida esa ular Gruziyaniki. Rus qo'shinlari hamon u yerda. Bu mojaro bizga saboq berdi albatta va Ukrainadagi vaziyatga qarab yana shuni ko'ryapmiz. Archil Gegeshidze, Gruziyaning AQShdagi elchisi. Uning tahlilichi, Amerika 2008 yilda Rossiyaga qattiqroq zarba berganida balki Kreml bugun Qrimga kirmagan bo'lardi. Rossiya Gruziyani bosib olib shuni ko'rdiki, 19. asrga xos harbiy usullar hozir ham ish berar ekan va dunyo hamjamiyati uning qilmishlariga qarshi hech narsa qila olmaydi. Lekin, dedi Gegeshidze, Ukraina bosqinlik bilan javob berishi kerak. Yechim diplomatiyada deb turavergani ma'qul. Ukraina hukumati sabr-toqat bilan yondashishi kerak. Aks holda Rossiya jangovar kampaniya boshlab yuboradi. Ukraina armiyasi Rossiyaniki bilan tenglasha olmaydi. Urushdan hech bir taraf naf ko'rmaydi. Bu haqiqat, dedi diplomatlar. Ukraina ahli ikkiga bo'lingan. Vashingtondagi siyosatdonlar nazarida Kiyev avvalo o'z fuqarolarining dardiga quloq tutishi va boshqa tomonlar ham ehtiyotkorlik bilan qadam tashlashi lozim. Ukraina va Rossiya orasidagi mojaro, G'arb munosabati, Markaziy Osiyoda yangrayotgan fikr va mulohazalar. Bu borada saytimiz amerikaovozi.com'da ko'plab tahliliy maqolalar bilan tanishasiz. O'zbekistonda sahifamizga to'siq qo'yilgan blokirovkani chetlab o'tish mumkin. Sulton.me yoki dastur.me degan adreslar orqali. Ular ishlamasa biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham bormiz. Одноклассники, Мой мир, ВКонтакте, shuningdek Facebook va Twitter. Amerika manzaralari telejurnali. Amerika siyosati va hayoti. Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-chi kanalda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.